Mana, hurmatli mijozlar, so'raganlaring yana keldi. Mana, замок chalik биастр двухсторонка liklari tugab qolganda, mana, bomba bo'lib размер chalar keldi. Sifat, tikilish sifati zo'r yo yengilligini, kuz fasllariga kiyilayotgan narsalarda bular. Капюшонка chalari ham bor. Oldi замок, oldi замок, замок i ham двухсторонка, aylanadi, u tarafiga ham bemalol o'tkazsa bo'ladi. Hozir mana, marhamat, oldi замок lik. Bu sal kattarog'ini kiydim, размер cha kiysa agar chiroyli bo'ladi. Buni плюс bundoq qilib, mana shunaqa qilib ikkinchi tarafini ham kiyib olsangiz bo'ladi. Hurmatli mijozlar, kimga kerak bo'lsa, telefon nomeri описание da, aloqaga chiqaverasizlar. Mana, замок i bu tarafga ham aylanaveradi. Mana bu tarafga shart. Все, там двухсторонка da замок chasi ham. Kerak bo'lsa, aloqaga chiqasiz. Bu taraf ham kistachalari bilan четкий variantchalar, variantini anchagina olib kelib qo'ydik. To 60-размер gacha bor.